Assalomu alaykum. ETV telekanalda hudud yangiliklari informatsion dasturi studiyada Malika Abdullayeva. İlk lavhamızda Beruniy tumani Shabboz dehqon bozorida karantin vaqtida barcha turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining narxlari qanday degan savolga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Respublikamızda koronavirus infeksiyasi sababli e'lon qilingan karantin vaziyatida mamlakatimizda xalqimizni har qanday xavf-xatarlardan kafolatli himoya qilish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, mamlakatimiz aholisi uchun iste'mol bozorini sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan to'ldirish hamda joylarda sanitariya osoyishtaligini ta'minlash borasida aniq maqsadlarga qaratilgan ishlar amalga oshirilmoqda. Beruniy tumanida ham maxsus ishchi guruh tashkil etilib, savdo shoxobchalarida oziq-ovqat sifatini nazorat qilish, sotuvchilar uchun barcha zaruriy sharoitlarni yaratish, jumladan savdo rastalari, sovutkichlar, tarozilar hamda sotuvchilarning to'lov terminallari bilan ta'minlanish holatlari yuzasidan Shabboz dehqon bozori rastalarida savdoga chiqarilayotgan oziq-ovqat mahsulotlari, sabzavotlar, xususan go'sht, sut, tuxum, kartoshka, piyoz, meva sabzavotlari va boshqa iste'mol tovarlarining sifati va narxlari arzon narxlarda sotilmoqda. Koronavirus infeksiyasining bütün dünyada tarqalishining oldini olish uchun biz o'zimizning salomatligimizni o'ylashimiz kerak. Buning uchun koronavirus infeksiyasining barcha qoidalariga amal qilishimiz, ya'ni o'zimizning gigiyenik sanitariya qoidalariga rioya qilishimiz, toza tutishimiz kerak. Atrofdagi insonlarning qada e'tibor berishimiz kerak. Ara savdo qilgan vaqtimizda har bir aralıqdagi 1 metrlikda aralıq bo'lish kerak. Mana bugungi bu koronavirus infeksiyasini hech qanday bu bozordagi narx-navolarga salbiy ta'siri yo'q. Qishloq xo'jalik mahsulotlari, kartoshka, piyoz, sabzi, karam va boshqa mahsulotlar hech qanday narxlari shu arzon narxlarda bozorimizda sotilib turibdi. Koronavirus infeksiyasi tarqalishi sababli barcha umumta'lim maktab o'quvchilari vaqtinchalik ta'tildaligidan barchamiz xabardormiz. Beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 9-sonli umumta'lim maktabi o'quvchilari samarali ta'tildan foydalanib, o'zbek va jahon adabiyoti durdona asarlarini mutolaa qilish bilan band. Mazkur maktabning boshlang'ich sinf o'qituvchisi Inoyat Matchanov oiladagi farzandlariga o'zbek tilining naqadar ulug' va boy til ekanligini doston va she'rlar orqali o'rgatmoqda. O'zbek xalqi o'zining g'oyat qadimi madaniyati va serqirra ijodi salohiyati bilan jahon tamadduni taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shdi. Tafakkurni boyitish va aql zakovatni mustahkamlash maqsadida shaxmat shashka o'yini yoshlarning vaqtlarini mazmunli o'tkazish uchun xizmat qilmoqda. Mana bugün biz aile azalarımız bilen ana şu Özbekistan'da karina virüsü çıkkanı sebeple tatil verildi. Ailemizdeki farzandlarımız bilen ana şu tatil günlerini bolsayam okuçular farzandlarımızını tögereklerge bağırırdı. Ana şu tögereklerini hazır aile azalarımız bilen devremizde ertekler okup berip boş vaqtlarını qonoq o'tkazishga harakat qilyapmiz. Albatta, yoshlarning eng sevimli yo'ldoshi bu kitobdir. Mazkur oila farzandlari siz tasvirda ko'rib turgan kitoblarning badiiy adabiyotlarning deyarli barchasini mutolaa qilib ulgurishgan. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 tashabbus loyihasining 4-chi tashabbusi yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish va ular o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish bo'yicha tizimli ishlarni tashkil etish bo'yicha 2020-yil Beruniy tumani miqyosida eng yaxshi kitobxon ko'rik-tanlov yoshlar tayyorgarlik ko'rishmoqda. Tuman hokimi tomonidan eng zamonaviy turdagi noutbukni olishga mazkur oilaning farzandlari astoydil harakat qilmoqdalar. Joynamoz ustida duolar qilib, mehrini poyimga to'shagan onam, g'am cheksam oxurib bag'rini tilib, farzandi dardida yashagan onam, qoshimda parvonam, bedor jonsarak, ona nimangiz bor? Mehrdan bo'lak, daydidek tintirab, kechki samyana.
Azorga to'ldirib mayus ko'zingiz. Nega tergamaysiz, urushmaysiz, ana? Nega koyimaysiz, tilba qizingiz? Mas'uliyatli davrning mas'ul insonlari bor bo'ling deymiz. Darvoqa mazkur oila farzandlari qo'g'irchoq teatri san'atiga ham qiziqishadi. Mahorat ila o'zlari yaxshi ko'rgan ertaklarini namoyish qilishdi. Qidirarmish qizini, topa olmas izini. O'zim uni haydadim. Kun bermadi qizimga, kirmadi hech tudimga. Ey xotin, esing bormi? Ertaklar ham yolg'on bo'larkan. Endi bildik bu yolg'onlarni, hayot ham shunday bo'larkan, xuddi ertaklarga o'xsharkan. Bobo jonim, esladim sizni. Bog'da yurgan paytlaringizni ishonmadim yo'qligingizga. Ko'z yosh to'kib barchamiz sizga g'am tashvishlar ketganda bobo. Ko'nglimiz ham yorishar bobo. Dardlarimiz tugadi bobo. Qaytib keling endi siz bobo. Ko'rib turganingizdek, yoshlarimiz ta'tildan samarali foydalanib, ota-onalar yordamida barcha fanlarni yuqori saviyada o'zlashtirib kelishmoqda. Hudud yangiliklari informatsion dasturidan o'rin olgan lavhalar hozircha anonslardan iborat edi. O'zingiz va o'zgalarning sog'ligiga befarq bo'lmang. Karantin va shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy amal qiling. Biz siz uchun eng muhim yangiliklarni yetkazib berishda davom etamiz. Siz esa uyingizda qolgan holda e'tiborni kuzatishda davom eting.